خورشید عالم چرخ لگن آسمان بزنیکی بغر طول نظم نوا بستان بزنیکی آرزولرگه قنات باغلب اچر کپلک قنده گزل زمانمز دوران بزنیکی قلب دلمزده ایمان بتن کنگل چراغان یورتمز تنچ فرلیگدن حیات فراوان وطن خلقم مدخین بتب تالمگی بلک یورگمده فخر تویغوسی ulg'ayib har on irmoqlardan anhor to'lib daryo oqadi birlashganlar uzar doim yovni yiqadi birlash xalqim hamjihat bo'l yashasin birlik ittifoqlik manglayinga zafar taqadi umr qisqa hayot shirin lahzalar laziz g'animat bu dunyo ekan odamlar aziz dilimizda poklik bo'lsa yaxshilik tilak Allah qodir panohida asraga hargiz ko'taring shod boshi uzra shoni shuhratni kaftingizda asrang tinchlik baxt saodatni xazina yo'q inson uchun shodlikdan bo'lak qalblar tuysin mehringizni ishq muhabbatni mehrim bilan chulg'ab olay jahonni butun yuraklarga ohang bo'lsin ohlarim uzun el dardini ko'tarmoqqa chog'landim biroq Tirgak bo'lay, fido jonim siz xalqim uchun.